Vatandoshlar, mana stol stullarimizni ko'chaga olib chiqib, xudo xohlasa terib qo'ydik. Kimga kerak bo'lsa, aloqa ish ko'rasizlar. Mana simli rangda stol stulimiz juda chiroyli qilib ishlab chiqarilgan. Xo'p, buni narxi 765 ming, оптом narxda, sexni o'zidan birinchi qo'l. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, mana yana lola gullik. Xo'p, kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana narxi 780 ming so'm. Qalin trubadagi. Mana aloqaga chiqaverasizlar. Ha, bizda olib sotar akalarimiz ham bemalol telefon qilishi mumkin. Bemalol olib sotar akalarimizga ham yetkazib beramiz. Hop, mana bunaqa stol stullarimiz 980 ming chiqarib oltitaligi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Чётки laminatlari ham o'zgacha rangda qilib ishlab chiqarilgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Краска краска da teglari. Xohlasalar ham саморез, xohlasalar ham болтка ga qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Tillarang varianti bu. Bu 830 ming so'm chiqadi tillarengi. Laminatlari ham чётки holatda qilib ishlab chiqarilgan. Narxlarni aytib o'tyapmiz, bitta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. 6 kishilik bular. 4 taligi ham bor, 10 taligi ham, 12 talik, 8 talik xohlaganingizda qilib beramiz. Mana rotan stol stullarimiz, buni narxi 2 million 300 ming so'm, oxirgi narxi. Birinchi qo'l, sexni o'zidan. Mana kachaliklarimiz ham bor. 330 ming, 350 mingdan 400 minggacha olishingiz mumkin. Belenchalarimiz ham xuddi shunaqa narxlarda. Mana yana azizlar, чётки qilib terib, yana bitta video qilyapmiz. Hop, bular narxi aytib o'tganimdek 780 ming oxirgi narxi. To'rttaliklari mana qizil rangda yaxshi chiroyli qilib ishlab chiqarilgan. Mana to'rttaligi, kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqarsa, buni narxi 580 ming so'm bo'lyapti. Оптом narxda mana ajoyib rangda ishlab chiqarilgan. Mana taxlanadigan stollari bilan buni narxi 900 ming so'm. Hop, yana bir video qilamiz boshdan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga like va подписка tugmasini ayamaysizlar.